eng asosiy narsa musulmon kishi kofirga itoat qilishligi bo'ladi agar musulmon kishi kofirga itoat qilsa u holatda iymondan keyin kufrga qarab qaytarib ketadi alloh taolo qur'onda aytadiki ya amanu in tutiu kafaru bada kafirin ey iymon keltirganlar alloh taolo iymon keltirgan sifati bilan nido qilib chaqiryapti ey mo'minman degan kishilar agar sizlar kofir kimsalarga itoat qiladigan bo'lsalaring kofirlardan bir toifasiga agar itoat qiladigan bo'lsalaring sizlar mo'min bo'lganlaringdan keyin kofirlikka qarab ketasizlar sizlar iymondan keyin ya'ni bu qarang ollohni bizga bergan e, katta bir ne'matiki bizga bayon qilib qo'yyapti musibatni eng kattasi kofirlarga itoat qilishlik bo'ladi agarda kofirlardan bir toifasiga agar itoat qiladigan bo'lsanglar sizlarni iymonlaringdan keyin kufrga qarab qaytaradi ular va kayfa takforuna va antum tutla alaykum ayatullohi va fikum rasulu qanday qilib sizlar kofir bo'lasizlar sizlarni ichlaringda ollohni oyatlari bo'lsa va rasululloh gapirib turgan bo'lsa o'shanday holatda qanday kofir bo'lasizlar bu holat hech ma'zur tutiladigan holat emas hidoyatda bo'lgan nur berilingan ilm berilingan toifa olloh tarafidan ularga payg'ambarlar yuborilingan qo'lida qur'oni bo'lgan toifa hech narsani bilmaydigan olloh taolo ularni najas deb kitobida aytib qo'ygan toifaga itoat qilib iymondan keyin kufrga qaytib ketishligi bu hech qachon bir mazur tutiladigan narsa bo'lmaydi agar bir shaharda ketadigan odam shahar ahlidan bir yo'l so'rab to'g'rilikni yo'l topib ketadi ammo shu shaharda yashab turgan odam chekkadan kelgan bir begona odamdan yo'l so'rab o'shandan keyin yo'lidan adashib ketsa u odam mazur bo'lmaydi musulmon kishi agar iymonli bo'lgandan keyin unga shunchalik nur berilingandan keyin u agar yo'lidan adashib ketishligi unga hech qachon uzrli holat bo'lmaydi shuning uchun ham alloh taolo bu yerda so'roq ma'nosidagi inkor bilan aytyaptiki yoki inkor ma'nosidagi so'roq bilan u tutla alaykum ayatullohi va fikum rasulu ichlaringda rasululloh bo'lib turib sizlarga ollohni oyatlari o'qilib turib qanday qilib kofir bo'lasizlar sizlar kofir bo'lishligini sababi kofir kimsalarga itoat qilishligi bo'ladi lekin alloh taolo buni davosini umumiy va tafsiliy holatda bayon qilib berdi asosan katta katta ishlar shunaqa tartibda bo'ladi o'zi ya'ni umumiy qoidasini aytadi alloh taolo va undan keyin tafsilotini aytib bergan buni biz musulmon bo'lib iymonli bo'lganligimizdan keyin kufr holatga murtad bo'lib qaytmasligimizni birinchi eng asosiy asosi bu alloh taolo mana shu oyatni davomida bayon qilyaptiki kim agar ollohni mahkam tutsa u to'g'ri yo'lga hidoyatlanadi demak eng katta asos bu alloh taologa qattiq ishonch alloh taologa qattiq tayanishligimiz ollohga suyanishligimiz bizni ollohdan boshqa hech kimimiz yo'q olloh taolo bizni yaratdi ollohga hamdlar bo'lsin mana shuncha odamlar ichida millionlagan milliardlagan odamlar ichida iymon berdi bizni alloh taologa gumonimiz albatta alloh taolo bizni yaxshi holatda o'zi saqlaydi inshaalloh bizni muammomiz yeb ichishligimizni kamligida emas <coughs> yoki kiyishlikni kamligida emas bu narsa hech qachon mo'min kishini xayolida bo'lmasligi kerak bu kofir bo'lgan kimsalarni tushunchasi iymonli odamlarni iqtisodiy tomondan qiynab qo'ysak agar ular iymonidan qaytib ketadi deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u kishiga ergashgan kishilarni va u kishini tarafini olgan kofirlarni ham ular abu tolibni bir darasida ularni iqtisodiy bir e, muhosaraga olib qamal kham qilganlar bir qancha vaqt davom etdi hatto bu qamalda juda qattiq qiyinchiliklar bo'ldi daraxtlarni barglarini yeyishlikka muhtoj bo'ldi lekin musulmonlardan hech biri o'sha holatdan murtad bo'lib orqaga qaytgan emas ya'ni kofir va munofiq bo'lgan odamlarni tushunchasi ular mana shu musulmonlardan iqtisodiy narsasini bug'ib qo'ygin och qo'ygin qorni och bo'lsa senga bo'yin egib keladi degan qoida chunki o'zlari o'shanaqa odamlar ular boshqa musulmonlarni ham ular shunday deb o'ylaydi aksincha mo'min kishi bunday bo'lmaydi bu chunki mo'min kishi aniq biladiki osmonlar va yerni mulki hammasi ollohniki ekanligini biladi <tuh> ular aytishadiki rasulullohga va uni atrofida yurgan odamlarga nafaqa qilmanglar ularga yaxshilik qilmanglar muhtoj bo'lib qolsin tarqalib ketadi hammasi deb lekin bilib qo'yinglarki osmonlar va yerni xazinasi ollohniki lekin munofiqlar bu narsani bilmaydi munofiqlar hammani o'zlaridek deb o'ylaydi hamma narsa iqtisodga bog'liq deb o'ylaydi hozir biz masalan ko'pimiz iqtisod muammosi haqida gapiramiz qiyinchiliklar haqida gapiriladi to'g'ri bu ba'zi jihatdan muammo bo'lib ko'rinadi lekin asosiy muammo emas bu asosiy muammomiz bizni muammomiz kofirlarga itoat qilishlik bo'ladi ollohga mahkam suyanmaslik kim agar ollohni mahkam tutsa allohga mahkam bog'lansa u to'g'ri yo'lga hidoyatlanadi mana bu umumiy bizga qoida kim adashmayman desa agar mo'min bo'lib musulmon bo'lgandan keyin murtad bo'lib oxirga oxiriga qaytib ketmayman desa bu odam birinchi o'rinda alloh taoloni mahkam tutishlik kerak abdulvohid ibn ziyat rohimaulloh hikoya qilib beradilar bir kuni biz dengizga safarga chiqdik kemamizni shamol boshqa bir yerga olib ketdi bordik bir orolga borib qoldik haligi orolda bir kishi butga sanamga ibodat qilib turgan holatda uchratdik keyin aytdikkie sen ibodat qilib turgan butingni hozir bizda kemamizda kelganlarni ichida yasaydigan kishilar bor ya'ni xohlasang biz yasab berishimiz mumkin buni sen insonlar yasagan narsaga ibodat qilyapsan deganda haligi odam so'radiki sizlar kimga ibodat qilasizlar bular aytishdiki biz ollohga olloh kim deb so'radi olloh bu arshi osmonda yerda saltanati bo'lgan ollohga ibodat qilamiz keyin haligi odam so'radiki sizlar bu ollohni qanday tanidilaring qarang to'g'ri fitratni aytyaptiki sizlar qanday tanidilaring deb so'raganda aytishdiki olloh o'zi bizni ichimizdan bir payg'ambar yuborib unga vahiy qildi qani o'sha payg'ambar deganda de, u payg'ambar bizga ollohni gapini yetkazdi va dunyodan o'tib ketdi degan biror narsa qoldirmadimi o'zidan keyin deganda de, o'zidan keyin <laughs> işte ollohni kalomini tashlab ketdi ollohni kalomini menga o'qib beringlar eshitayin dedi shunda o'zlari bilan mushafdan oyatlarni o'qidi oyat o'qilishni işte, boshlagandan haligi kishini ko'ziga yosh keldi oyatlarni o'qib bo'lgandan keyin islomga keldi o'zlari bilan ular bu kishini olib ketishdi yo'lda ketishda u kishiga ba'zi bir ta'limlarni berdi islom ta'limotlarini o'rgatdilar va bir joyga borib dam olib o'tirganda ashoblari uxlashdi bu kishi qarab turib olloh uxlaydimi deb so'radi olloh uxlaydimi deb so'raganda yo'q olloh uxlamaydi degan olloh taologa uxlash loyiq bo'lmaydi deyishganda de, bo'lmasa sizlar qanaqangi qulsizlar xo'jalaring uyg'oq tursa sizlar nimaga uxlayapsizlar degan keyin haligi o'sha e, musofirlar hammalari bu kishi yangi islomga kirdi bir narsa yig'ib beraylik deb turib molu dunyodan u bu narsa yig'ib u kishiga berganda bu nima bu degan ekan bu endi sen islomga kirding yangi musulmonsan bir kamchiliklaringni yaratasan ishlaysan e, ishlatasan deganda haligi kishi aytgan ekanki men shuncha yil mana shu orolda allohdan boshqa sanamga ibodat qildim olloh rizqini mendan uzib qo'ymadi endi o'ziga ibodat qilgan paytimda uzib qo'yadimi degan mana shu joyi men aytmoqchi bo'lgan narsa ya'ni ollohga ibodat qilgan odamni xotirjam bo'laversin alloh taolo hech qachon tashlab qo'ymaydi bizni mo'minlarni ollohga bo'lgan ishonchimiz ollohga bo'lgan tayanchimiz mana shunday bo'lishi kerak olloh bizni rizqimizni o'zi kafolatiga olgan bu rizqimizni ichiga kiradi kiyadigan narsamiz ham yeydigan narsamiz ham oladigan havomiz ham uylanadigan ayollar ham ko'radigan farzandlarimiz ham hamma hammasi bu olloh taoloni rizqi bu buni olloh taolo o'zini zimmasiga olgan hatto biror bir farishtani ham bo'yniga qo'ymadi biror bir jonivor yo'qki illo ollohni ustiga uni zimmasi ollohni zimmasiga uni rizqi xotirjam bo'ling na sizlar farzandlaringni o'ldirmanglar kambag'alchilikdan qo'rqib ularni ham sizlarni ham biz rizqlantiramiz degan olloh taolo bizni ishonchimiz ollohga bo'lgan gumonimiz qanday ollohga bo'lgan ishonchimiz agar qattiq bo'lsa ollohga qattiq bog'lansak chunki biz ollohni yaxshi ko'ramiz chunki biz ollohga ibodat qilaman deb xosatan masalan mana shu majlisda o'tirganlar va boshqa kishilar ollohga ibodat qilganligi uchun muhojir bo'lib yuribdi ollohni kalomini kalom bo'lsin ollohni hukmi hukm bo'lsin olloh taolo bizga hokim bo'lsin nima bo'lsa kitobulloh sunnati rasul bo'lsin deganligi uchun bunday aytganda qo'pol aytganda sarson sargardon bo'lib yurgandir balkim o'sha odamlarni karim bo'lgan olloh qanday tashlab qo'yadi mana bu narsalarda agar biz o'ylaydigan bo'lsak olloh taolo hech qachon o'zini bandalarini xor qilib qo'ymaydi alloh taolo kofirlar uchun mo'minlarni ustiga hech qachon hech hech yo'l qo'ymaydi mo'minlar kofirlarga xor bo'lmaydi muammo mo'minlar kofirlarga itoat qilishligida mana shu narsani biz yaxshi bilishimiz kerak bu bizga birinchi umumiy qoida musulmonlikdan keyin kofirlikka qaytib ketmaslik uchun biz eng asosan olloh taoloni mahkam ushlashligimiz kerak ekan keyin alloh taolo buni tafsilotini asosan uchta qoida bilan aytib berdi mana shu oyatni davomida olloh taolo aytadiki ya amanu haqqa va tamutunna illa antum muslimun ey iymon keltirganlar ey iymoni bor mo'minlikni davo qilgan kishilar ollohdan haqiqiy taqvo qilinglar va sizlar faqat musulmon bo'lgan holatda dunyodan o'tinglar dedi ollohdan haqiqiy taqvo qilishligimiz bizni musulmon holatda dunyodan o'tishlikka olib keladi o'zi maqsad ham shu o'zi bizni maqsadimiz yaxshi kiyinib yurish yaxshi ovqatlarni yeyish yaxshi uylarda yashash emas bu joyda yig'ilishligimizdan maqsadimiz ham qanday qilib turib biz islomimizni iymonimizni saqlab qolamiz qanday qilib ollohga mo'min bo'lib yo'liqamiz bu, bu topgan narsalar mol mulklar hammasi shu dunyoda qolib ketadi yaqin kunda hammamiz ollohga yo'liqamiz mana shu kunda agar kim mo'min bo'lib yo'liqsa allohga haqli bo'ladiki inshaalloh uni jannatga kirgazishlik buni bir qancha dalillardan alloh taolo buni va'da bergan bizga ollohdan haqiqiy taqvo qilinglar va allohga musulmon bo'lgan holatdagina yo'liqinglar insonni in eng asosiy o'zi holati uchta bo'ladi tug'ilishlik payti va o'lish payti va qiyomat kuni tirilish payti mana shu uchta holatda inson salomat qolishligi eng muhim o'rin tug'ilishligimiz bizniki bo'lib o'tdi alhamdulillah salomat tug'ildik hammamiz tug'ilishlikda salomat bo'ldik endi oldimizda o'lish bilan qiyomat kuni tirilish qoldi qiyomat kuni tirilishlik shu dunyoda o'lishlikka bog'liq kim bir narsani ustida o'lsa o'sha narsa ustida tiriladi ibn kasir rohimaulloh mana shu oyatni tafsirida aytganki alloh va taoloni karim ismi bilan aytib bu allohu karimni holati sunnati shuni taqozo qildiki kim nima ustida yashasa o'sha narsa ustida o'ladi kim nima narsa ustida o'lsa o'sha narsa ustida tiriladi demak qiyomat kuni musulmon bo'lib ollohga tirilishligimiz uchun musulmon bo'lib o'lishligimiz kerak musulmon bo'lib o'lishlik uchun musulmon bo'lib yashash kerak musulmon bo'lib yashashlik uchun ollohdan haqiqiy taqvo qilishlik kerak taqvo o'zi nima va haqiqiy taqvo nima taqvo bu degani olloh taoloni savobini olloh ko'rsatgan narsa bilan ollohni alloh taolodan qo'rqishlik alloh taolodan umid qilishlik ollohni shariati bilan ya'ni taqvo bu asli arab tilida viqoya kalimasidan do'zaxdan saqlanishlik degani siz o'zingiz bilan do'zaxni o'rtasiga bir to'siq qo'yishlik taqvo degani hatto ba'zi hasanul basriy rahimaulloh ba'zi salaflar aytishgan ekanki bu haqiqiy taqvo qilinglar degan oyat mansuh bo'lgan bu mansuf bo'lganligi fattaqullohi massatotum oyati bilan allohdan qo'llaringdan kelgancha taqvo qilinglar degan oyati bilan mansuh bo'lgan degan lekin ibn abbos va boshqa sahobalardan aqllar kelganki bu mansuh emas chunki ikkita oyatni jamlashlikni iloji bor chunki haqiqiy taqvo qilishlik bu inson qalbi bilan bo'ladi inson qalbiga hech kimni saltanati o'tmaydi inson qalbiga hech kimni saltanati o'tmaydi to'g'ri badanga ba'zi bir zo'ravonliklar bo'lishligi mumkin agar zo'rlik kelsa soqol qo'ymasligingiz mumkin zo'rlik kelsa masalan ba'zi bir toatlarni ko'rinishda işte, yuzaki bajara olmasligingiz mumkin lekin qalbingizga hech kim xo'jayinlik olmaydi haqiqiy taqvo bu insonni qalbida bo'ladi bu birinchi qoida bu aollohga haqiqiy taqvo qilinglar va musulmon bo'lgan holatda o'linglar degan ikkinchisivaatafarraqu olloh taoloni hablini ollohni orqonini mahkam tutinglar ikkinchisi olloh taoloni arqonini hablulloh ollohni de de arqoni deganda bu yerda bir hissiy arqon emas albatta bu ma'naviy arqon ma'naviy arqon bu ibn abbos roziyallohu anhudan aytilinganki bu arqonni bir uchi agar odamlarni qo'lida bo'lsa ikkinchi uchi ollohni qo'lida turadigan arqon mana shu arqonni mahkam tutinglar bunda salaflardan juda ko'p tavsiri kelgan hammasini ma'nosi bir xil ba'zilar aytgan hablulloh ollohni arqoni bu ollohni kitobi bu allohni kitobi ollohni arqoni bo'ladi ba'zilar aytganki din islom dini ollohni arqoni bo'ladi ikkovi ollohni kitobi bilan islom dini o'zi bitta narsa hatto ibn ma ibn masud roziyallohu anhu aytganlar hablulloh bu jamoat cemaat degan jamoatni mahkam tutinglar jamoatda turishlik yomon ko'rgan narsasi bilan bo'lsa ham jamoatda turishlik yaxshi ko'rgan narsasi bilan bo'lsa ham jamoatdan chiqib ketishdan yaxshi degan ibn masud ya'ni jamoatda bo'lib turib qorni och bo'lib yurishligi jamoatsiz bo'lgan holatda qorni to'q bo'lib yurishlikdan yaxshi agar jamoatda yalang'och bo'lib yursangiz ham o'sha yaxshi bo'ladi jamoatdan tashqarida yaxshi kiyimlarni kiyib yurgandan ko'ra mana bu narsa allohni arqonini mahkam tutinglar degan ollohni arqoni yig'ib kelganimizda ollohni kitobi bo'ladi bu ollohni dini bo'ladi de. demak biz fitnaga uchramasligimiz uchun bu dunyoda musulmon bo'lib yashashligimiz uchun eng kerakli narsa ollohni kitobini mahkam ushlashligimiz kerak bu ilm o'rganmasdan bo'lmaydi ollohni kitobini mahkam tutishlik uchun ollohni kitobini o'rganishlik kerak ollohni kitobidan yuz o'girsak uni ta'lim olmasak nechi yillar o'tib ketsa ham uni o'qishni ham bilmasak ma'nosiga qiziqmasak ollohni kitobini qanday qilib turib biz mahkam tutamiz allohni kitobini halolini halol deyishlik haromini harom deyishlik mana shu kitobni o'zimizni o'rtamizda kelishmovchiliklarimizda hamma o'rinda mana shu kitobni biz o'zimizga du'stur qilib olishligimiz ollohni arqonini mahkam tutishlik bo'ladi mana shu shartni qilmagan odam musulmon bo'lib hayotdan o'tishligiga hech qanday kafolat yo'q hozir olloh taolo musulmon bo'lib hayotdan o'tishlik uchun yana takror aytaman umumiy bir qoida aytdi u nima vatasi alloh taoloni mahkam tutishlik bu birinchisi keyin alloh taolo uni tafsirotini aytyaptiki buni birinchisi haqiqiy taqvo qilishligimiz kerak ekan ikkinchisi alloh taoloni arqonini ya'ni bu dinni mahkam tutishligimiz kerak uchinchisi jamian degan qoida ya'ni ollohni arqonini sizlar bu kitobni jamoat bo'lib tutinglar degani mana bu narsa jamoatga targ'ib qilishlik bo'lyapti shariatni maqsadlaridan katta bir maqsadlaridan biri butun musulmonlarni jamlashlikni shariat xohladi va mana shu jamoatda hidoyat borligini alloh taolo bizga bayon qildi jamoat bo'lib tutmasa inson demak haqiqiy şey o'sha olloh taolo xohlagan bu hidoyat hosil bo'lmaydi bo'lmaydisiroti mustaqimga hidoyatlanishlik demak bizni maqsadimiz hidoyat topishlik shu islom yo'lida to'g'ri yurishlik shu islom yo'lida o'lishligimiz mana shu uchun shu uchta shartni mahkam bajarishligimiz kerak birinchisi haqiqiy taqvo qilish ikkinchisi orqa ollohni arqonini mahkam tutishlik uchinchisi ollohni arqonini jamoat bo'lib tutishlik jamiya mana shu uchta narsa topilsa inshaalloh keyin dunyoda nima ustida qanday o'lsangiz o'lavering sahobalarni asosiy maqsadi mana shu narsa bo'lgan izzat olloh taolodan deb mahkam bilgan ular ishonchlari ollohga bo'lgan bizni hayotimizda maqsadimiz bir narsalarga erishishlik bir natijaga erishishlik emas birdan bir maqsadimiz ollohga musulmon bo'lib bu yo'liqishlik bo'ladi abdurahmon ibn avf roziyallohu anhuni oldiga ikki xil taom olib kelindi ikki xil taom olib kelinganda u kishi qarab turib taomga qarab yig'lagan ekanlar va aytdilarki meni birodarim mushab shahid bo'lib ketdi vllohi uminda yaxshi edi degan lekin kafallashlikka hech narsa yo'q degan agar natija muhim bo'lganda edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam rum va fors fath bo'lmasdan turib dunyodan o'tmagan bo'lardilar bizni maqsadimiz natija emas bizni maqsadimiz musulmon bo'lib bu hayotdan o'tishlik ya'ni xulosa shuki islom musulmon bo'lib bu hayotda musulmon bo'lganimizdan keyin shu dunyodan musulmon bo'lib o'tishligimiz uchun biz mana shu uchta narsani mahkam tutishligimiz kerak alloh taolodan haqiqiy taqvo qilishlik va ikkinchisi olloh taoloni arqonini mahkam tutishlik ollohni arqoni bu xulosa gapni xulosasi ollohni arqoni bu nima ollohni kitobi bo'ladi ollohni kitobini mahkam tutishimiz kerak bizni bu jamoatdan meni vasiyatim shuki ollohni kitobini mahkam ushlaylik buni o'rganaylik ta'limini o'rganaylik bolalarimizga o'rgataylik vaallohi bizni izzatimiz mana shunda agar alloh taolo bizni aziz qilsa hech kim bizni xor qilolmaydi sahobalar <laughs> mana shu bilan aziz bo'ldi mana shu bilan ularni kiyimi ustidagi kiyimlari bitta kiyim bilan o'tib ketgan lekin butun dunyoni <laughs> butun dunyoni <laughs> g'animatlari hamma puli ularni oyog'ini tagka olib kelib tashlandi o'sha abu tolibni shebiga abu tolibni darasida musulmonlarni qamal qilib ularni ochlikda qiynab kofirlar qiynab turgan paytdan keyin o'n yildan ziyodroq vaqt o'tishligi bilan o'n yil o'tdi o'tmadi o'n yildan ziyod vaqt o'tdi bu hijratni sakkiz to'qqizinchi yili bo'lgan bo'lsa o'shandan keyin mana hijratdan hijratdans sakkiz to'qqizinchi yil bo'lgan keyin hijrat qildilar rasululloh hijratni to'qqizinchi yilida alloh taolo oyat nozil qildi ey iymon keltirganlar mushriklar najas ular masjidil haromga kirmasin degan ey iymon keltirganlar mushriklar najas ular masjidil haromga oyog'ini bosmasin degan nechi yil o'tdi o'rtadan hech qancha vaqt yaqin vaqtda ularni qamal qilib ochidan o'ldiramiz deb turgan odamlarni masjidil haromga oyog'ini bostirmanglar ularni dedi o'shanda ba'zi bir iymoni zaif bo'lgan kishilar agar bu mushriklarni bu yerga kirgizmaydigan bo'lsak bizni iqtisodimiz nima bo'ladi asosiy tijoratimiz shulardan bo'ladiku deganda ta alloh taolo ularga javob berib aytyaptiki agar sizlar kambag'alchilikdan qo'rqsanglar alloh taolo o'zini fazli bilan sizlarni boy qiladi bu bir qoida bu ollohni shariatini qilaylik olloh bizni boy qiladi qanday boy qiladi o'zi biladi alloh taolo o'zi xohlasa sizlarni o'zini fazlidan o'zi boy qiladi o'sha gapdan keyin o'sha gapdan keyin yaman ahli musulmon bo'ldi yaman ahli ular hind bilan birga ularni tijorati bor edi hindistondan kelayotgan mollarni makkaga olib kelishdi butun boylik ko'payib ketdi tabala ahli ular musulmon bo'ldi ular dehqonchilik qiladigan xalq edi ular o'zlarini dehqonchiliklarini makkaga olib kelishdi keyin jadda ahli musulmon bo'ldi jadda ahli e, bahrul ahmar atrofidagi qabilalar musulmon bo'ldi ular misr bilan tijoratlari yaxshi edi misrni tijoratlarini olib kirdi olloh aytganidek boyib ketdi hozir mana bu bizdagi noto'g'ri tushuncha agar biz shariatni qilayotgan bo'lsak biz kambag'al bo'lib qolamiz bizni atrofdan odamlar talab ketadi degan narsa bu eng islomiy tushunchani e, teskarisi bu alloh taolo g'id mana shu narsani teskarisini aytgan alloh taolodan so'raymizki hammamizni birligimizni o'zi alloh taolo asrasin va mana shu asllarga amal qilishlikka alloh taolo o'zi tavfiq bersin agar biz ollohni orqonini mahkam tutadigan bo'lsak inshaalloh bizda g'olib kishi bo'lmaydi alloh taolo bizni aziz qilsa hech qachon xor bo'lmaymiz